Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Bugungi videolikimiz Urganch tuman raysentrning markazida hali odam yashamoq 3 xonali kvartirani ijara chiqdi. Lokatsiyamiz Abbos Aptek. Ya'ni ko'rishingiz mumkin, 5 qavatli binomizda birinchi qavatida joylashgan ekan. Hamma qulayliklarga ega. Musulxonasi yonida transformatorlari bor, bolalar o'yingohlari yana ko'rishingiz mumkin. Bu yerda kursilarimiz yana eshikni. Ya'ni bu yerda 1%, 2% odam yashaydi. Xullas, ajoyib muhitda joylashgan. Podyezdimiz 3 xonadondan iborat ekan. Faqat ijara narxi 2 500 000 so'm. Girish yerimiz yana hol qismimiz, uzun oshxonamiz yana, холодильник imiz, мойка miz, электронный gaz plitamiz, дом da gaz yo'q. Gaz bor deb aytadilar, lekin hozir gaz yo'q. Электронный, xullas, oynalarimiz решетка bo'lgan. Hojatxona, yumushxonamiz alohida, g'ishton, shamolgada benim seni ajoyib mehmonxonamiz. Hojatxonamiz, balyonlarimiz ham bor ekan. 28 yumushxonamiz yana ajoyib o'tilgan. Bu mehmonxonamiz yana. Televizor zonamiz endi 3-xonamizga kelsak, 3-xona bu yer ilik, почти кладовка hisobida. Narxi 2 500 000 so'm, 88 601 70 70 99 074 46 41 bilan bog'lansa. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.